İslam mehr muruvvat dini. Dinimiz İslam yaxshilik dini. Dinimiz İslam saxovat dini. Dinimiz İslam adolat dini. To'g'rilik dini. Halollik dini. Dinimiz İslam sizu bizni faqat yaxshilikka chaqirgan. Dinimiz İslam faqatgina bizni yomonlikdan qaytargan. Nimaki yomonlik bo'lsa birortasi chetda qolib ketmadi. Alloh uni hammasidan bizni qaytardi. Birorta yaxshilik borki chetda qolmadi. Uni Alloh hammasiga bizni buyurdi. Chunki Alloh bizga mehribon zot. Allohimiz bizni yaxshi ko'radi. Allohimiz bizni bu dunyo, u dunyoda xor va zor bo'lishimizni xohlamaydi. Azoblanishimizni xohlamaydi. Qiynalishimizni xohlamaydi. Qiyomatda o'tda yonishimizni xohlamaydi. Bu dunyo u dunyoda sharmanda bo'lishimizni xohlamaydi. Shuning uchun Alloh dinini shuna shakllantirib berdiki, dinimiz bo'lgan islomga amal qilsak, sharmanda bo'lmaymiz. Bu dunyo u dunyoda xor bo'lmaymiz. Bu dunyo u dunyoda. Bu dunyoda dushman bo'lmaymiz bir-birimizga. Bu dunyo u dunyoda. Nimaga? Chunki u ham musulmon, siz ham musulmon, men ham musulmon. Musulmon odam hech qachon birovning haqqini yemaydi. Haqqini yemagan musulmon qiyomatda bo'yniga hech kim osilmaydi. Musulmon odam ikkinchi bir musulmonni g'ibat qilmaydi. G'ibat qilmagandan keyin qiyomat kunida uni bo'yniga biri osilmaydi. Musulmon odam xiyonat qilmaydi. Xoin bo'lmaydi. Kimga? Nimaga? Eng katta xiyonat Allohning haqqiga xiyonat. Allohning diniga xiyonat. Xudoning haq bo'lgan dinini noto'g'ri tushunib, noto'g'ri tushuntirmaydi. Chunki Allohning dinida noto'g'riligi yo'q. Allohning dinida yomonligi yo'q. Allohning dinida kimgadir zulm qil, kimgadir zo'ravonlik qil, kimidir haqqini yegin degan joyi yo'q. Musulmon inson xiyonat qilmaydi millatiga, diniga, vataniga, xalqiga xiyonat qilmaydi musulmon odam. Chunki Rasululloh alayhi salom bizga hayotlarida yashab, hayot tarzlarida shuni ko'rsatib qo'ydilar. Xiyonat qilmaslikni. Rasululloh alayhi salom biror marotaba birovning haqqiga xiyonat qilmagan ekanlar. Birovning omonatini olib, o'zlarida olib qolib, bermay qo'ymagan joylari yo'q ekan. Arzimagan narsani omonat qilib olsalar ham o'rnida qaytarib berar ekanlar. Rasululloh alayhi salom hayotlarida qiynalgan bo'lsalar, shu atroflaridagi musulmonlar, atroflaridagi xalq va yashab turgan vatanlari uchun qiynaldilar, jon kuydirdilar, jonlarini fido qildilar. Bizga shu dars bo'ldi. Bizga bu ta'lim bo'ldi. Islom nima ekanligini Rasululloh alayhi salom amalda bajarib bizga ko'rsatib qo'ydilar. Musulmon qanday bo'lish kerak ekanligini Rasululloh alayhi salom amalda bajarib bizga ko'rsatib qo'ydilar. Musulmon qandoq bo'lish kerak? Erkak qandoq bo'lish kerak? Shuni Rasululloh alayhi salomning hayotlarida shunday ko'ramiz. Shuning uchun Xudo Qur'onda aytgan o'rnak namuna olaman desang payg'ambaringdan ol deydi. Faqat sizlarda payg'ambarlaringda deb bizga aytadi. Ya'ni Muhammad alayhi salomda biz uchun juda katta, juda chiroyli, juda go'zal, juda namunalik ibratlar bor. Hayot tarzi bor. Namunalar bor. Ana biz Rasululloh alayhi salomdan o'rganishimiz kerak musulmon qanday bo'lishlik kerakligini. Biz Rasululloh alayhi salomdan o'rganishimiz kerak erkak kishi qanday bo'lishi kerak ekanligini. Agar biz Rasululloh alayhi salomning hayotlaridan namuna oladigan bo'lsak, bugun biz juda ham yaxshi odam bo'lib ketar edik. Birovning haqqiga xiyonat qilmasdik. Birovga nisbatan o'zimizni balatroq, obro'liroq odam deb bilmasdik. Hammadan ko'raman xokisormandirdik. Agar biz Rasululloh alayhi salomning hayotlaridan namuna olganimizda edi, bir-birimizni g'iybat qilmasdik. Bir-birimizga tuhmat qilmasdik. Bir-birimizni haqqimizni yemasdik. Lekin afsus, bugun musulmonning nomi qoldi, amalda musulmon bo'lmay qoldik. Shuning uchun bugun musulmonman deymiz, lekin hayotdagi hayot tarzimizga o'zimiz bir agar nazar soladigan bo'lsak, yo'q, men o'zimga o'zim yaxshi inson bo'lib tuyulaman deydigan bo'lsak, siz meni hayotimga, men sizni hayotingizga, bir-birimizni hayotimizga qarab ko'raylik-da. Yo'q, afsus. Juda ko'p ishlarimizda, hayot tarzimizda o'zimizni ehtiyojimiz tushadigan ishlar, ya'ni muomala, ko'rishish, muloqot, ko'chada yurish, olish, sotish, qiz chiqarish, o'g'il uylash, mehmonga borish, mehmon kutib olish, ko'chada yurish, uxlash, turish, taomlanish. Qani dinimizda belgilangan odoblar?
في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرحا.